Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Farg'onada mashina yonayotganligi aks etgan video tarqaldi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan yonayotgan mashinadan qolgan qoldiqlar 2023-yil 24 yanvar sanasida Farg'ona shahrining Neftchi stadioni ro'parasida sodir bo'lgan mazkur voqea aynan mana shu joyda sodir bo'lgan. Aniqlanishicha kechki soat 19:00 lar atrofida 1996-yilda tug'ilgan Farg'ona shahrida yashovchi fuqaro qonuniy nikohdan o'tmagan 1987-yilda tug'ilgan Marg'ilon shahrida yashovchi homilador turmush o'rtog'ini shifoxonadan yashash xonadoniga olib ketayotgan vaqtida ular o'rtasida rashk sababli og'zaki janjal yuzaga kelgan. Janjal oqibatida mashinaning orqa o'rindig'ida o'tirgan ayol o'zi bilan birga plastmassa idishda olib chiqqan benzinni avvaliga turmush o'rtog'i, so'ng avtomashina saloniga sepib, yoqib yuborishga uringan. Hodisa joyiga yetib kelgan Farg'ona viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari tomonidan yong'in tezkorlik bilan o'chirilgan. Mashina ichida yongan ayol homilasi esa kuchli alanga sababli muddatidan oldin dunyoga kelgan va u tez tibbiy yordam bo'limi xodimlari tomonidan shifoxonaga olib ketilgan. Ayol esa yong'in oqibatida voqea joyida vafot etgan. Tungi navbatchiligimda chaqaloq og'ir holatda tez tibbiy yordam mashinasi bilan yetkazib olib kelindi. Kuyganligi og'ir darajasi bilan chaqaloq darhol reanimatsiya bo'limiga o'tkazildi. Tezkor shoshilinch yordam ko'rsatildi. Chaqalog'imiz muddatdan oldin tug'ilganligi sababli kuyish darajasi 100% og'ir daraja bo'lganligi uchun tez tibbiy yordam ko'rsatganimizga qaramasdan vafot etdi. Mazkur xabar asosida hodisa joyi viloyat prokurori o'rinbosari rahbarligidagi prokuratura va ichki ishlar xodimlaridan iborat tergov tezkor guruh tomonidan kim texnika vositalaridan foydalangan holda ko'zdan kechirilib, tegishli protsessual hujjatlar rasmiylashtirilgan va ishga aloqador ashyoviy dalillar olingan. Bosh prokuror matbuot kotibi Hayot Shamsuddinov o'zining rasmiy Telegram kanalida ma'lum qilishicha, mazkur holat yuzasidan Farg'ona shahar prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 103-moddasi 2-qismi B bandi, ya'ni o'zini o'zi o'ldirish darajasiga yetkazish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Biz mazkur voqeaning natijasi haqida dasturimizning keyingi sonlarida xabar beramiz.